Hamza Kalsovo shundoqqini yonidan noturar do'konlar ijaraga beriladi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, do'kondan tashqari yana bitta katta joyimiz ham bor, u joyni ham tushuntirib o'taman. Manzil yaxshilab tushuntirsam, Hamza Kalsovoda o'tganimizda ko'pchilik bilan Safo Marva magazinini shundoqqini yonidagi noturar joyda sotiladi. Bu joyda 5 ta bo'sh joyimiz bor ekan. Bittasi 30 kvadratli, qolgan 3 tasi esa 60 kvadratdan maydon o'z ichiga oladi hamda eng oxiridagi do'konimiz bor. 150 kvadrat showroomini o'zi orqasida yana 150 kvadrat sklad qilish uchun yoki yana qo'shimcha foydalanib qo'shib yuborish uchun maydoni ham bor. Kichkina do'konlardan tashqari ikkinchi qavatimizda umumiy 1900 kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan alohida bo'sh joyimiz bor. O'sha joy ham ijaraga berilar ekan. Yaqindan tanishib chiqamiz. Zinadan ko'tarilganimizda bu tomonda katta bitta zalimiz bor. Orqada alohida sanozalga joy mo'ljallab ketilgan ekan. Mana bu tomonda ham yana bitta sanozalga joy mo'ljallab ketilgan, foydalansa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, seli katta holatda turibdi ushbu joy. To'liq manoletlar quyib qo'yilgan. Bu tomoni hammasi akfalani qilib yopib qo'yilgan ekan. Tom ham utuplovni qilingan adashmasam. Xudo xolasa ishlab chiqarish uchun zo'r. Barcha turdagi halol ishlab chiqarishga beriladi. Yana bitta qo'shimcha qilaman. Siz ko'rib turgan maydonning o'zi 1900 kvadrat emas. Yana qo'shimcha bu tomonda ham yonida joyi bor. Kirish eshiklari bu tomondan bitta eshik bo'ldi. Mana bu joyda yana bitta zina orqali ikkinchi tomondan ham chiqsa bo'ladi. Oxirgi eshigimiz esa bu tomonda joylashgan. Kommunal tarmoqlardan alohida o'zini transformator 3 fazali tokiga ega. Suvdan muammo yo'q, kanalizatsiya ham mavjud. Narx-navosi esa kelishuv asosida bo'ladi. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman. Bemalol aloqaga chiqib, istalgan turdagi halol ishlab chiqarishga yoki do'konlarni istalgan turdagi halol faoliyatga ijaraga olsangiz bo'ladi.